رضي الله, عنه رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال افضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم va sola bada bada al faridoti al faioi salatul layli salatu layli rovohu muslimro muslim <laughs> ana ko'rdingizmi shu so'zlarni payg'ambarimiz aytganda biz ham sekin tilimizni shunday hadislarga o'rgatishimiz kerak bo'ladi endi men tarjimasini aytib tushuntirishlikka harakat qilaman sekin sekin shunday hadislarni aytib tursak birodarlar bu ilm bo'ladi tilimiz shunga keladida biz shu narsalarni inshaalloh o'rganamiz faqat hamma narsa sekin sekinlik bilan hozirgi sizlarni abu xurayra roziyallohu anha rasululloh sallallohu alayhi vasallama degan joyigacha bu abu xarayrani so'zi undan keyingisi abduul e, badramado shahrullohil muharram salot salotullayli degan joyi payg'ambarimizni ayni o'zlarini aytgan so'zlari demak tarjimasi abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ramazon oyidan keyingi eng afzal ro'za alloh muharram ya'ni urushni harom qilgan oy ayı, muharram oyida tutilgan ro'zadir farz namozdan keyingi eng afzal namoz esa tungi namozdir muslim rivoyati buni sharhi uzoq lekin qisqaroq tushuntirishlikka harakat qilamiz kebir boyagi ehtiyot choralarini nima qilishlik uchun mana qur'oni karim qur'oni karim qur'oni karim kitoblarni ichidagi eng afzal kitob savol berib ketaylik jamoatimizga qur'oni karimdan bir harf o'qisa qancha nur bo'ladiuytmayaytr nechta nur bo'ladi o'nta nur bo'ladi mana shu qur'oni karimni ichida ba'zi suralardan ko'ra ba'zi suralarni afzalligi bormi yo'qmi yo hammasi bir xilmi bormi yo'qmi agar bor bo'lsa afzaldarni o'qisak yigirmata nur bo'lib qoladimi yo hammasiga o'nta nur bo'ladimi undan hozir dars qilyapsizlarshya men masala qilmaypman dars tushuntirishga harakat qilaman qur'oni karimni boshidan oxirigacha o'qisak har bir harfiga nechtadan nur bo'ladi dedik yaxshi hadisda de aytdiki ramazon ro'zaidan keyingi afzal ro'za muharram ro'zasi farz namozidan keyingi afzal namoz tungi namoz deyildi namoz bilan namozni ichida afzaliyat bor ekan bugungi mavzuyimiz afzaliyat haqida Adamlarını bazılardan bazıları abzal bulardı. Ne fakat adamlardı. Peygamberlerini bazılarından bazılardan göre bazıları abzal buladı. Mesela, bir yüz peygamber ki Hani o şu bir yüz yigirme tör ismi geldi? Kur'an-ı Kerim'de. Yigirme beşte. Sizler hem katlaştırsaydı, bu esnaf aladıken bulundu. yigirma beshtasidan beshtasini alloh taolo ulul azm dedi Fas birka ulul azm degani juda ham qattiq sinov kelgan va juda ham qattiq sabr qilgan degan beshta ulul azm payg'ambarlar bor eng ko'p sinov kelgan va eng ko'p sabr qilishgan qaysilar birinchisi qaysilar Tartip bilen kitap. Tuğra et yaptı. Nuh aleyhisselam. Birincisi. İbrahim aleyhisselam. Musa. İsa aleyhisselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. beşte. Hazır ki etkilerimizde beşte. Tuğra ayıp aleyhisselam gelip köp sınav kegen. Lekin ulul azimli safıda yok. Demek beşte peygamberge cüde hem köp sınav keldi ve beşte peygamberini Allah-u Teala fasbir kema sabara ulul azmi mine rusul den. Bu beşte paygambar. Beşte paygambarın iktesi Halilullah deyilir. Kaysılar? İbrahim Halilullah ve paygambarımız Halilullah bugün. Paygambarımız. 124 törmünteden 25 de geçtik. 25 deden 5 de geçtik. 5 deden 2 2'te geçtik. 2 kim kaldı? En afzali kim? Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem. Paygambar buluşu karamazsan paygambarlar niye afzali buluyor bir adamlar? eng afzali kim ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qarang alloh taolo taqdirda shunday qildiki ba'zi narsalardan ba'zi narsalar afzal bo'ladi ba'zi insonlardan ba'zi insonlar afzal bo'ladi ba'zi amallardan ba'zi amallar afzal bo'ladi ba'zi kunlar masalan juma kuni ba'zi tunlar laylatul qadr ba'zi bir insonlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va boshqa bu hadisimizga qaytadigan bo'lsak aytilyaptiki hadisda avouya ro'zalarning eng afzali qaysi ro'za dedi hadisda qaysi ro'za ekan ramazondan keyin qaysi ekan muharram oyi demak muharramdan afzali qaysi ekan ana ko'rdingizmi hadis orqa tarafdan tushunish kerak bo'lgan hadisda hadisda yaxshi e'tibor bersangiz shunday so'z kelyapti qarang Ramazan ayından keyingi degen joyi bor da. Eng afzal roza qaysi desa Muharram demaymiz endi. Ana yerga to'r beraylik. Eng afzal roza Muharram deyilyapti. Kimdan keyin? Ramazandan keyin. Demak afzal roza qaysi ekan birodarlar? Ramazan rozasi afzal. Afzalu siyam de payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam as-savmu yoki <laughs> as-siyamu rozalarning afzali Muharramdir. Ramazandan keyingi nafil rozalar. birodarlar shunday narsani tushunib olaylik bizni dinimizda ham hayotda ham har bir narsada afzal degan narsa bor tepa degan narsa bor ahli sunna va jamoani e'tiqodida eng afzal inson kim birodarlar abu bakir siddiq so'ngra umar ibn al xattob so'ngra usmon ibn abbor undan keyinchi ali ibn abtoli bizni e'tiqodimiz shunday bo'ladi shiyalarni e'tiqodida ali birinchi turadi abu bakirni do'zax deydi umarni do'zax deydi oysha onamizni zinokor deydi yana o'zlarini bir to'qib olgan narsalar bor shuning uchun birodarlar biz afzaliyatni mana bunday ma'lumot uchuna emas o'zi umuman afzallik degan narsa borligini ilm uchun bilib qo'yishimiz kerak kitoblarni ichida eng afzali qur'oni karim payg'ambarlarni hammasi payg'ambar alloh taolo tarafdan yuborilgan ammo eng afzali payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kunlarni afzali juma tunlarni afzali laylatul qadr kechasi va mana shunday bo'lib ketaveradi bu yerda aytilyaptiki ro'zalarning eng afzali siz bilan men ertaga boshlaydigan ramazon ro'zasi nafl tutayotganlarga xossatan eslatamiz nafl tutayotganlar agar o'sha odamlar nafl ro'zalarini tutsalaru farz ro'zasini tutmasa bu juda katta xato bo'ladi buni misoli xuddiki bir odam kechasi tahajjudni o'qidi farz emas edi ertalab bomdodni o'qimadi shunga o'xshaydi yoki bir odamni puli bor boy zakotlarni bermadiyu ehson qilib qo'ydi shunga o'xshaydi bir odam hajga bormadiyu boshqa amal qilib qo'ydi bir odam farz o'qimadiyu nafl o'qib qo'ydi ramazon ro'zasini tutmadiyu naflni tutib qo'ydi naflni qiladigan bo'lsangiz savob bo'ladi qilmasangiz gunoh yo'q ammo farzni bajarsangiz savob bo'ladi do'zaxdan qutulasiz jannatga kirishga sabab bo'ladi farzni bajarmasa gunohkor bo'ladi do'zaxdan qutulmaydi alloh taoloni g'azabi keladi o'shaning uchun birodarlar bu hadisni tushuntirayotganimizda muharram ro'zasini men tushuntirmoqchi emasman uni vaqti keladi inshaalloh bu hajdan keyingi birinchi oy mo'min musulmonlarni ham tartib bo'yicha birinchi oyi demak ro'zalarning afzali ramazondan keyin muharram oyida tutilgan ro'za desa biz hadisni teskarisiga qaytib ma'noga tarjima beramizki ramazondan keyin deyapti demak muharramdan ham afzali ramazon ro'zasi bo'ladi deydi alloh taolo hadisi qudsiyda aytadin tarjimasi meni bandam men farz qilgandan ko'ra yaxshi narsalar bilan menga yaqinlasha olmadi dedi ma'nosi demak farz bilan yaqinlashamiz alloh taologa farz bilan qachonki farz amalni maqomiga keltirib bajarasiz keyin allohga yaqinlashasiz nafllarga ya yoki masalan qarang mazhabimiz avval farz so'ngra vojib so'ngra sunnat mana shunday tartib bilan ketaveradimi birinchi navbatdagisini bajaraylik birodarlar qaa ertaga ertalab inshaalloh xudo xohlasa saharlikka turib ro'zani boshlaydigan bo'lsak ana o'sha ro'zamiz farz bo'ladi